fırçak bo'lib 10 oy davomida zo'rlangani haqidagi xabarlar mana bir necha kundan buyon muhokama bo'lmoqda. Chiroq tumanida 52 yoshli erkak 13 yoshli asrab olingan qizni zo'rlab, uni homilador qilib qo'ygani aniqlandi. Xorazmda voyaga yetmagan qizni 11 erkak zo'rlagani aytilmoqda. Ha, yana majlis. O'zi Erkin Vohid to'g'ri aytgan. Fu, vaqtingiz bo'sh bo'lsa ham, bo'sh bo'lmasa majlis qiling. Ko'nglingiz xush bo'lsa ham, xush bo'lmasa majlis qiling. Ya o'zi kim chaqirdi? Oh! Kim baqirdi? Men? Gapingizni qisqa qiling. Chaqirmadim besabab. Mavzu juda ham dolzar, nihoyatda og'riqli. Bu gap har bir o'zbekka bab baravar taalluqli. Onasini bergan suti hali og'zidan ketmagan. Bola bo'lib, bolalik lazzatini kesetmagan 13 yoshli qizaloq to'shak tomon tortilsa, boqib olgan otasidan yana bola orttirsa, ko'ngli yarim ojizalar fahsh ichiga otilsa, nomuslari pedofil amaldorga sotilsa, 11 nafar hayvonlar yosh go'dakni zo'rlasa, gvardiya xodimi qizaloqni xo'rlasa, nafsini qondirish uchun zinoga majburlasa, bu dahshatlarni ko'rib, bilib yana xalq indamasa, ayting, biz qanday millat bo'ldik? Uzr. O'zingizni tanishtiring-chi. 74-chi. Ayting-chi. Bizlar endi xalq bo'lib, pedofillarni tutib, samasotlaylikmi? Yoki o'sha joydan, ilmoqqa aylaylikmi? Gapirsam, mumkin bo'lsa, sizdan so'ralgan narsa hukm chiqarish emas. Faqat befarq bo'lmaslik, haqiqatga yuz burib ko'rmaganga olmaslik. Biz ham jaloq aytmasdik. Keyin roziyammasdik belgilangan jazodan. Xolvani hokim, kaltakni yetim yegan azalda. Pedofil hayvonlarni taqdirini qaranglar. Shomdan keyin ko'chaga chiqmasdan o'tirarmish. Shuma endi jazolash. Agar bobo bo'lganda, bu kunlarni ko'rganda aniq shunaqadirdi. Yes, tashaymi? Manga qo'yib bersaydi, jarrohlik yo'li bilan kastratsiya qilardim. Lekin hali ham kech emas. Bitish kerak bularni. Bo'lmasa, rozi emasman. Gapingizni bo'lmoqchi emasman. Hukm hali chiqmadi. Ularning ishini endi oliy sudni o'zi ko'radi. Mana endi adolat bo'ladi. Endi biz qo'limizdan boshqa nima ham keladi? Oddiy qora xalq bo'lsak, endi majlis qilib o'tirgan bilan nima foyda bo'ladi? Bechora qizlarning taqdiri endi nima bo'ladi? Balog'at yoshga yetganda, og'zoshga yetganda boshlari toshga yetdi. O'tgan ish o'tib ketdi. Nomuslar qurbon bo'ldi, qadrlar arzon bo'ldi. Yana alam qilgani, jazo yengil bo'lgani, shuncha o'zliklarni xunin to'lagani endi kim ham bo'yniga? Bu holat davom etsa yana qancha qizlar qurbon bo'ladi? Boshqa bunday bo'lmaydi. Kishanlar parchalanadi. Qilichlar sinadi endi. Zo'ravonlikka chek qo'yiladi. Quruq va'da berish hammani ham qo'lidan keladi. Quruq va'da emas bu. Yangi qaror imzolandi. Sichqon ini 10 ming tanga. Jinsiy zo'ravonlarga og'ir jazo tayinlandi. Borar joyi qamoq bo'ldi. 13 20 yilga. Amnistiya berilmaydi. Boshqa yengil jazoga almashtirilmaydi. Vohiro aytsang bo'lmaydimi? Bo'lar ekan-ku. Pedofillarning ahvoliga shimpanzeylar yig'ilar ekan-ku. Bu tarixiy qonun bo'ldi. Hech qanicha yaxshi bo'ldi. Endi bunday jinoyatlar boshqa sodir bo'lmaydi. Ahmoqlar shunday o'ylaydi. Qonun imzolanganda emas, ishlaganda natija bo'ladi. O'shanda quvonsa bo'ladi. Jinoyat bizniki emas, lekin vatan biznikidir. O'lgan nomus qizniki emas, millatniki, siznikidir. Jinoyatchi chetdan kelmas, u ham o'zimizdikidir. Loqaytlikdan qoching endi. O'ylab bosing qadamingizni. Ko'zni katta oching endi. Nomusingizni asrang. Ona vataningizni.